Siz 10 ta xolangiz domigasiga yo'q. Onang. Nima qildi, nima qildi, ko'rmay qoldim. Ye. Soch qasam ketdi. Yo'q, qarog'imni ko'rmay qoldim, yo'q. Bitta bo'ldi. Yedi qilolmaydi, o'la solmay kirdi. Yonboshga qaragin. Soch kiyib ketgan. 10 ta ko'p emasmi? Nima 10 ta? Bu olov. Yo, 10 ta demadim olov. Olov 5 ta sizga. 5 ta olov. Qabul. Bo'ldi, tamom. Siz ham aloqa bering. Biz o'zi yoqara yoqara kun bo'lyapti bugun. Yoqara yoqara kun bo'lyapti. Nima? Yoqamiz. Ikkalasini ham yoqamiz. Shart qil bo'lmaysizki muttaqam. Qo'tag'imni to'xtab qoldingmi? Nima? Qo'tag'imni to'xtab qoldingmi? Shart qil bu yunamigasizki. Basharangga sizga sochim kuyib ketdi. Ya menga pox emasmi? Maqsaddan shu mo'may nomiga sen erkalab o'tiramizmi? Shart qil, haqqimizni ber haromi. Maqsad shu deydi. Ye, buyunamiga tiqish maqsad. Uy bilan mana. Haqiqiy om sho'rva bilan ertaga om kabob, ertalabdan mana nahar oshiga om kabob suzamiz, o'g'illar. Tursigingiz yo'qmi, Benjaminxon? Hozir yechib ko'rsataman. Bir taqildim уже. Aha. Yongan. Ye, bugun. Bugun yo'q, sep sep yaxshilab sep, yongan yo'q. Qo'tag'im yo'q. Bitta bo'ldi. Ey. Yo'q, Yarimta bo'lgan. Yongani yo'q, nima? Bagat yongani yo'q. Sepgandan keyin сразу spirt o'chib ketadi, uni сразу yoqish kerak. Sepib yo'q. Kim buni sizga suvantu jangchisi? Zo'r yondi mana. Bos, bos. Voy jala. Sardor, bu amma ko'tigaski pizza shantaj ekanku, sochini ho'llab kelgan qara harom yonmasin deb. Haromi. Sochini ho'llab kelgan qara isqirib. Ko'tda bular ko't, bular chest o'ynalmaydi, Dinaxon. Bular chest Ho'llab o'ynalmaydi. kelgan haromi. Chest o'ynalmaydi bular. Og'ziga qo'tag'im bilan. Qarab turing, qarog'im mana qilib yoqadi. Ikki marta qilding. Olov yoqolmadim. Kursigingiz yo'qmi? Hozir Benjaminxon. Bu ko'rsatdim-ku, mana yechdim, mana. Voy. Chanel deydi. Tursigingiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz? Привет, привет, мажор. Chanel hidi kelyapti, bo'lmasin. Yo'l yoqmasdan harom. Ey harom. Qilishdi qara. Давай, unisiga qoldi ikkita. Mo'mangni sizga yaxshilab sep. Qaltirama, cho'chima. Ey. Momangni omi kuyib ketdi qulog'imni ichi. Ya men omini Ha, kuydiryapman maqsad mana. shuda. Maqsad shu xolay nomiga sizga, ishimiz shu. Voy, бля. Sep qaltirama yo'q. Nima духи di? Пиздец yondi. Voy jala. Tahorat olayotganda aytishadi endi 2 kun. Yo'q. Ne, tahorat olayotganda emas, lupa payt aytishadi endi. Ye, Dina bitta qoldi Dina. Bitta Voy, qoldi. мощный qil. Yongan yo'q. O'ta u Sirab ketdi sochi. Ho'llab ketsang ham sikdi. Ho'llab ketsang ham yondi haromi. Soch yonsa chiqmaydi, bilasan? Qo'rqitma unaqa qilib духи ga o'tiradi. Maladi. Sen mana qiz мужик ekan, sen qilanmading, ko't. Demak basharangga Qilaman. sizga. Og'zingga qo'tag'im bilan. E, harom bor, dadalaring chaqir, ey, men sanga ishonib o'tiribman, ey, O'z sen bagajni. erlaringni chaqir, erlaring Manda kelsin. er yo'q, haromi, men tavakkaliga o'ynayman. Yo'qlaringni chaqir. Yo'q, bir sanda bo'ladi, bir o'zing atrofda.